yetmish beshinchi test yechimini ko'ramiz tarkibi natriy sulfat ko'paytirilgan ikda suv bo'lgan ellik gramm kristallo gidrat bir yuz ellik millilitr suvda eritildi bunda o'n to'rt butun ikki foizli natriy sulfat eritmasi hosil su bo'ldi xni toping deb savol bergan ekan demak bizga berildi natriy sulfat ko'paytirilgan kta suv bu kristalo gidratning massasi bizga masala shartida berildi bu ellik gramm ekan ellik gramm agar biz shu ellik gramm kristal gidratning necha grammi tuz necha grammi suv ekanligini bilganimizda edi bu xni topa olardik chunki buning ustiga massasini qo'yamiz buning ustiga ham massasini qo'yamiz bu meri qo'yiladi va buni meri topilganda pastdagi son topilsa o'ttiz olti chiqsa misol uchun x ikki bo'lardi ellik to'rt chiqsa x uch bo'lardi va hokazo lekin biz shu ellik gramm kristallo gidrat ekanligini bilamiz qanchasi tuz qanchasi suv ekanligini bilmaymiz lekin berilgan ma'lumotlardan foydalanib topsak bo'ladi ya'ni mana shu kristalo gidratga bir yuz ellik gramm suv qo'shildi deyapti demak massa eritma massa eritma ellik gramm kristallo gidrat bor edi va buning ustiga qo'shildi bir yuz ellik gramm suv hosil bo'ldi demak 200 yuz gramm eritma va o'n to'rt butun ikki foizli natriy sulfat eritmasi hosil bo'ldi deyildi jami eritmaning massasi bu 200 yuz bu 100 foiz o'n to'rt butun ikki foizi qancha demak bu ikki barobar katta son ikki baravar kattasi yigirma sakkiz butun to'rt gramm bo'ladi natriy sulfatning massasi natriy sulfat demak biz hozir topdik natriy sulfatning massasi yigirma sakkiz butun to'rt gramm ekan jami massa ellik bo'ladigan bo'lsa ellikdan yigirma sakkiz butun to'rtni ayirsak suvning massasi kelib chiqadi endi demak massa suv xo'sh ellik ayru yigirma sakkiz butun to'rt demak ellikdan yigirma sakkiz butun to'rtni ayiradigan bo'lsak yigirma bir butun olti demak yigirma bir butun olti grammi suv ekan yigirma bir butun olti gramm endi natriy sulfatning molekulyar massasi bir yuzi qirq ikki gram bo'ladigan bo'lsa suvni tagidagi sonni topishimiz kerak ya'ni yigirma bir butun oltini yigirma bir butun oltini ko'paytirishimiz kerak bir yuz qirq ikkiga bo'lamiz yigirma sakkiz butun to'rtga bir yuz sakkiz chiqadi demak bir yuzi sakkiz xo'sh bir yuzi sakkiz gram ekan endi suvni molini topsak mol suv suvni massas bir yuz sakkiz chiqdi demak bir yuz sakkizni bo'lamiz suvning molekulyar massasi o'n sakkiz shuning uchu o'n sakkizga bo'lsak bir yuz sakkizni o'n sakkizga bo'ladigan bo'lsak olti chiqadi demak olti mol ekan suv biz x ning qiymatini topdik x demak oltiga teng ekan bu s javobga to'g'ri keladi s javob to'g'ri ekan